Şu paytda nima qilyapsan? Bugün seni sevmeyman dediniz. Ha. Rost aytdingiz mi? Seni sevmeyman. Menga qarang, Kemron. Bu ikkinchisi bo'ldi. Hisobini bilmayman. İstasang 40 marta aytaman. Bir narsani 40 marta aytsa ro'yobga chiqarkan. Ro'yobga chiqsinmi? Nima deysan? Sanab turasanmi? Xo'p. Seni sevmayman. Uch. Seni sevmayman. To'rt. Seni sevmayman. 16. Seni sevmayman. 17. Seni sevmayman. 38. Seni sevmayman. 39. Seni endi menga uylanishga majbursiz. Feride. Qayoqqa? Maktabga. Ketma. Shu yerda, yonimda qol. Tong otib qoldi. Ketmasam bo'lmaydi. Imtihonim bor. Ha. Aslida siz ham imtihonsiz. Buni qarang-a. Ketma, Feride. Tush ko'rmayotganimizga iqror bo'lishim kerak. Unda emas. O'lay, agar tush emas. Biroz avval biz... Biroz avval biz... Nima? Uyaltırmayın yine. Seni uyaltırış için sorayotganim yok. Biroz avval nima bo'ldi? Biror nima bo'ldi mi? Bo'ldi. Juda yomon ish bo'ldi. Shundaymi? Nima bo'ldi? Men sizni... Xo'sh, sen meni? Esimde yo'q. Esimde yo'qmi? Unda tush ekan. Yaxshi bo'ldi. Yoqsa senga uylanishga majbur bo'lardim. Kechamda yo'q, tush emasdi. O'ngimizda edi. Shunaqa ham bo'lar ekanmi, seni ham esingda yo'q, meni ham. Tush edi, Feride. Tan ol, tush edi. Yo'q, xudo haqqi, tush emas. Men sal avval sizni... Eshitmayapman. Eshitilmayapti. Yaqinroqdan ayt. Dumbul. Buyoqqa kel. Feride. Meni boshqa tashlab ketma, xo'pmi? Kech qachon? Seni juda sevaman. Men ham juda sevaman. Kutib tur. Soqol olib, keyin seni maktabga tashlab kelaman. Yo'q, Kemron shart emas. Bir muddat yuzingizga qaray olmasam kerak. Yo'q, qo'ysang-chi. Qo'ying, Kemron, meni battar uyaltirmang. Uyalasan-da albatta, yarim kechasi xonamga kirding, meni o'pding. Shuning uchun borishingizni xohlamayman. Kutib tura, darrov chiqaman. Thank you.
Agar biror joyda yurak ura boshlasa, qarshisida albatta uning bir aksi bo'lardi. Chunki ishq yolg'izlikni yoqtirmaydi. Bu yerde nima qilyapsiz? Feride, uxlayotganingda seni tomosha qilishni yoqtiraman. Keting. Feride, iltimos, mendan qochma. Menga qara, shunaqa qilaversang battar asabiylashaman. Keting dedim. Menga qarang. Agar yaxshilik chekmasangiz, qorovulga aytaman, sharmandangizni chiqaradi. Qorovul allaqachon 7-chi tushini ko'rayotgandi. Hali beri uyg'onmaydi. Unga nima qildingiz? Tinchlantiruvchi dori berdim. Yo'qsa seni to'yib tomosha qila olmasdim. Baloga yo'liqtirsin seni. Feride, iltimos, quloq sol. Tegma menga. Feride. Tegma dedim. Menga qara. Gapimni eshit, iltimos qilaman, to'xta. Tegma. Eshitsang-chi. Feride. Tegma menga. Quloq sol, iltimos. Tinchlan. Tegma dedim. Eshitmedi. Noto'g'ri shunday. Menga yo'qol. Tinchlan, eshit. Senga hech nima qilmayman, Feride. Ishtanchi, hech nima qilmayman, ziyon yetkazmayman, so'z beraman. Faqat quloq solsang bo'ldi. Tishdan senga ziyon yetkazmayman. Feride, gapimni eshit. Jinni voy. Qani qizlar, uyg'oning. Tong otdi. Oyi, turinglar, tong otdi. Kamronmi? Tavba. O'g'lim, tinchlikmi? Yomon shukur deymi? Tishdan ham ajoyib narsalarni ko'rdim oyi. Dada? Feridini ko'rgandir. Shu paytdami? Turinglar, erta turgan baraka topadi. Hali ishimiz ko'p. O'g'lingiz uylanyapti oyi. Kimga? Bo'la qoling. O'quvchiga-da, albatta.
Kızık, turing, sayfadın be, turing. Tur seyşi, nima bo'ldi o'zi sizga, bo'la qoling. Tinch qo'ysang-chi. Qani qizlar, hammaga xayrli tong. Xayrli tong. Turinglar, turinglar tez. Firide? Erta kelibsanmi? Tuzimsan? Nima bo'ldi, Firide? Nima bo'ldi deyapman? Qushlar qachon oyna nimaligini bilmoqchi emas yo. Sanafal bittasi derazaga urildi. O'ldi. Bo'ldi. Esiz. Tinchlan. Oyijon, siz orzu qilgandek unashtiruv marosimi bo'ladi. Bir safar meni chuv tushirib ketgansizlar. Endi sizlarga ishonib bo'pman. Oyijon, tavba qildim. Hech ham xavotir olmang. Boshqa sizning gapingizni ikki qilmayman. Og'iz juflamasingizdan avval muhayyo qilaman. So'z berasanmi? So'z beraman. Hatto Sayfiddin rais so'zi. Yaxshi, unda kelishdik. Xo'sh. Feride bilan kelishib oldinglarmi? Nima dedi? Feride senga nimani aytdi, gaplashdinglarmi? Menga uylanishga majbursiz dedi. Kim? Feridemi? Xodada, qarori qat'iy edi. Xato zo'rlik qildi, jahli yomon edi. Qo'rqib ketdim. Mayli uylanaman dedim. Qirsiq. Bu nima ahvol? Hammasi sen tufayli. Sen tufayli mendan qo'rqadi. Xudo jazolasin seni. Sen tufayli. Sen tufayli. Sen tufayli menga bir maxluqdek qarayapti. Kamron sen tufayli mendan nafratlanadi. Hammasiga sen sababchisan. Sen Xudo baloga yo'liqtirsin. Feride,
urulup urulup boyunlarını sındırmaslikni o'rganishadi. Ularni oynadan himoya qilish uchun hech nima qila olmaymiz, to'g'rimi? Hayotning, tabiatning qonuni shu. Ertalabdan qush tufayli yig'layaptimi? O'zini qushlar bilan teng ko'radi. Cho'li qushida axir. Ha, mayli. Chalg'imaylik. Bo'linglar. 5 daqiqadan so'ng oshxonada kutaman. Bu uyda hiç uxla bo'lmas ekan. Kecha kechqurun Kamron biyimizning qismatiga chinayotgandik. Ertalab tursam, Kamron biy uylanayotganimish. Ha, qizim. 50 yildan beri qanday yashayotganim men shundaymi? 50 yil qanday yashabsiz? Sizga bo'lgan sevgilarning istirobini chekib yashadilar. Qoshingizni o'chirmang. Shunday azobga sevinsinlar. Sen ham ko'paravermay ayt. Endi nima qilamiz? Unashtiruv marosimini iloji boricha tezroq o'tkazsak, oyi. Aytganimdek, hech qanday o'zgarish yo'q. Ko'ylaklar, uzuklar, hamma narsa tayyor. Meni keragim bormi? Yoki Ferida kerak bo'ladimi? Dada, Feridaning qo'lini yana so'rashingiz kerakmi? Yo'q, o'g'lim, yo'q. Bechorani yana xijolatga qo'ymaylik. Yetimligini his ettirib qo'ygan bo'lamiz. Aldab nima qildim? O'tgan safar sen uchun qo'lini so'raganimda ham ich etim ezilgandi. Bunday bo'lsa, mendan so'rangizchi. Yana nimani xohlaysan? Yo'q, afandim, mendan so'raydilar. Ota-bola mendan so'ranglar-chi, ko'ramiz qanday rozilik berar kimman. Nima, bizga dushmanmisiz, oyi? Xafaman. Juda xafaman. Sizdan hali alamimni olganim yo'q. Bo'ldi, tamam. Bugun kechqurun qahva ichiladi. Hamma narsaga tayyordir, o'g'lim, aytdim, qo'ydim. Nega yemayapsiz, Dilbar opa? Tiqildi. Voy, unda nega xursinyapsiz? Qanday yaxshi, Kamron bey bilan Ferida murodlarga yetishyapti. Inson hayotda intilib yashash kerak. Qiyin, yolg'izlik qiyin. Ha, ayniqsa yoshing bir joyga borgan bo'lsa, tezroq ketsam deb qolarkansan. Yotasan, tong otadi, yana uyg'onasan. Qiyin, yolg'izlik qiyin. Voy, eshik taqilladimi? Hammaga xayrli tong. Voy, Yusufim ketdi. Xush kelibsan, qo'zichog'im. Xush kelibsan. Voy, qurboning bo'lay. Yaxshi keldingmi? Xush kelibsan. Xush kelibsan. O'rgilay sendan. Dada. Oğlum. Navbatini kutib o'tirma. Mana shunday qil, tushundingmi? Hojayin, oğlum keldi. Xudoga shukr, sog' salomat qaytdi. Voy, bolam. Qo'ysang-chi, xush kelibsan, bolam. Xush kelibsan, oğlim. Kap-katta bo'lib ketibsan-ku. Ketganingda yosh bola eding. Ha, katta bo'ldim, Besima xonim. Tabriklayman, Jumala. Rahmat, xo'jayin. Assalomu alaykum, doktor. Va alaykum assalom, to'polonchi Yusuf. Xush kelibsan. Imtihonga 1 soat vaqt. Bu muddatda sinfdan chiqish, bir-biringiz bilan gaplashish,
Qalam o'chirg'ich olish mumkin emas. Qalamlaringizni oling. Imtihon boshlandi. Tinchlan. Tegma menga. Yo'q. Men noto'g'ri tushundim. Senga hech nima qilmayman. Eshit meni. Tinchlan. Senga hech nima qilmayman. Ziyon yetkazmayman. Nima qilib qo'ydim? Men nima qildim? Meni kechir. Nima qilib qo'ydim? Kechir meni. Keşir. Ya Xudo, nima qilib qo'ydim? Meni kechir, uzr so'rayman. Qo'llarim sinsa bo'lmasmidi? Feride, tugatdingmi? Jumaliga bugundan beraylik, o'g'liga to'y olsin. Yusuf kelgani yaxshi bo'ldi. Menga do'konda yordam beradi. Boshingizga tashvish orttirmasa bo'lgani. Yo, katta bo'lib jiddiy bo'lib qolgan. Eski tentaydiklari yo'q endi. Shunday bo'lsin-da. Sen bugun nima qilasan? Maktabda darsim bor. Undan so'ng arizamning ketida yuraman. Shifoxonaga qaytmasam bo'lmaydi. Siqilib ketyapman dedi. Men qara,
Feride'ni keçkulünge tedbirden haberdar kılıp koy. Bu sefer hem kelmeseniz, ayın kelengizde teringizge saman tıkadı. Hatırcam bulin, haydi bana. Hoş, nimalar kıldın, kalay uttu, kıynalma değil mi? 4 yıl buldu dada. Kıynalsam nimaklardım, koniktim. Kız değmezsin, katta bop yetipsen Yusuf. Boyda dadenge yetip kopsan. Boyum yetti. Ama o dadam yandan kore korkem rak. Men bunu bilmeymen, huştorları oylasın bunu. Kanaka huştor. Tinçliyim mi? Gebre verada. Hazırlaştım opasını canı. Nimaga bu kadar göğem yozmayı koyutsa? Koyaverin yine. Çolu kuşu kalay. Yaşı, Kamron Bey bilen fatihası bul yaptı. Allah baktığını versin. Kuzu çoğum, sengeyem nasip kılsın. Amin. Peşinasını yazırganını topsak bugene. Hazır çağı Sadreddin Bey'e dokonda karıştırırsın. Nimaklaman, dokonda ordunun yordamçısı bulamam mı? Onda menge yordam verirsen. Yolda da şartmaz. 100 yıldan beri şu yerdesiz. Sizler hamşın değil. Buror narsa uzgardı mı? Ne günde ediyapsan bolam. Aç yemez mis, koç edeyemez mis? Men sizlerdeki itaat koremez man. Ayıp gibi yürmeyiz sizler. Oz günümünü uzun koremen. Siz beni oylamayın dede. Bir yolunu topaman. Vay, sen yine ne oldu oğlan? Tinçlen, deraza şamalda yapıldı. Korkma, deraza o. Cem, su iç, otur cayınge. Otur. Tinçlen oğlum, ne oldu oza? Otur, kanı. Feride, imtihanın var idi şekili. Ha, var. Hazır yine çıktım hanım. Nege yolaydı hiç kim yok? Ama derste. Tuzum sen burnuma buldu mu? Ruhsatingiz bilan men bora qolay. Yaxshi, xo'jayiningdan qo'rqqaningdan xursandman. Siz nincha bu kulgilimi? Feride, bunchalik qo'rqib ketasan deb o'ylamagandim. Yo'q, hech nima bo'lmadi. Imtihonni yaxshi topshira olmadim. Shungadir. Qo'yaver, bu muhim emas, nima ham bo'lardi. Nega muhim emas ekan? Muhim. Bitti hem savolga cevap yazolmadım. Kuzge konuşamam mümkün endi. Kolayver nima bo'pti? Diplomsiz ham kabul kılaveraman. Gap sizni kabul kılışıngiz deymez. Orzularım. Har bir topşir olmagan imtihonim muallimalikdan uzoqlashtiradi meni. Uzoqlashtiraversin. Turmush quramiz ku Feride. Ha? Turmush quramiz. Ama bir vaxtta ikisini uddalay olaman. İlacı yok. Nega iloji yok? Oylab ko'r Feride.
Sen muallim bo'lishing uchun biz uyoqdan bu yoqqa ko'chib yuramizmi? Onadolaning chekalariga borishing kerak bo'ladi. Keyin u yerda tajriba orttirib, omading kelsa Istanbulga qaytasan. Meni majburiy xizmatlarim esingda yo'qmi? Menimcha yo'l boshida ekaningda, muallimlik fikrini xayolingdan chiqar. O'ylab ish qilishing kerak. Qirq yil o'ylasam ham qarshi chiqishingiz xayolimga kelmasdi. Feridem, jonginam, qarshi chiqayotganim yo'q. Ammo Anadolu'nun şaraitleri Çin'den ham juda og'ir. Bu yerda o'rganganingdek emas. Buning ustiga urush boshlanadi deyishyapti. Shu yerda oilamiz yonida bo'laylik. O'z oilamizni quraylik, nima deysan? Lekin bularni birga orzu qilmaganmidik, Kamron? Endi orzuingdan voz kech deyapsizmi? To'g'ri, Feride, bu menga ham yoqmaydi. Bir odamga orzuingdan voz kech deyish dunyodagi eng beshafqat narsa bilaman, ammo haqiqatga tik qarash kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham o'qishni tamomlayman, Kamron. O'sha diplomni olaman. Ol, Feride, ol diplomingni. Ammo muallim bo'laman deb oyoq tirama. Qaysarligi uchun shunday qilyapti deb o'ylayapsizmi? Nima sababdan qilayotgan bo'lsang ham bas qil, Feride. Doim bir sabab topasan, doim. Yetar endi, meni ham jonimga tegdi. Ikkalasini bir paytda qila olmaysan. Gap ana shunda. Siz menga yo muallimlikni yo meni tanla demoqchimisiz? Nima deb tushunsang tushunaver, Feride. Mademoiselle. Qo'ysiz-chi xola. Shunday baxtlimanki, bu xursandchiligim buzilishidan qo'rqyapman. Siz xotirjam bo'ling xola. Bu safar ikkalasi ham ko'rishadi. Tentaklar, yana bir bahona topishmasin-da iloyim. Yo'q, bu safar unday bo'lmaydi. Bo'ldi deb hisoblayvering, bismillah. Bo'ldimikin. Inshaalloh. Yuragim urib ketyapti mujgan. Kechqurun bular mendan qizni qo'lini so'rashadi, shundaymi? Bir yalintiraymikin bularni, a? Haqqingiz bor xolajon, shunday qiling. Xo'p, shunday qilaman. Dugonajon, o'zgarib qolding. Nima bo'ldi? Kamroch, xafa bo'lyapsanmi? Xullas, shu ahvolda. Kamron. Monsieur Kamron. Dars bilan bog'liq bir savolim bor edi. Peshim bo'lyapti, qorovul hali ham turgani yo'q. So'ra Feride. Biroz yoningizda tursam bo'ladimi? Yo'q, Feride. Alexey qarab turibdi. Noxushlik bo'lmasin. Menga farqi yo'q. Sen uchun muammo chiqadi. Qayoqqa qarayapsan? Yo'q, yo'q, hech qayoqqa. Feride. Kechqurun uyda tadbir bor. Kelishni xohlasang albatta. Sababi nima? Dadam oyimdan qo'lingni so'raydilar. Ertalab ularga xiralik qilib, sen bilan yarashganimizni oramiz yaxshi ekanini aytdim. Ya'ni nima bo'lganda ham seni uyimizda ko'rsak, xursand bo'lamiz.